Assalomu alaykum, Umar Avto obunachilari. Ertalabdan Andijon moshina bozoridan syomkalarni boshlab olganmiz. Bu qismga Gentra narxlarini yoritib beramiz. Yil yangi, yil eskilardan davom ettirib o'tib ketamiz. Bitta bitta laykni bosib, kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. 15 15-fevral, Andijon moshina bozori boshladik. 23 dedingiz buni yilini? 2021-yil. Краска sichi? Краска si yo'q, рихтовка si bor. Краска si yo'q, рихтовка siga baraka bo'ladi. Toza рихтовка si bor. Motor, ходовой, коробка larichi? Yo'q, zo'r. Motor, ходовой, коробка largacha zo'r ekan, ko'rishingiz mumkin. Arzon Cobalt ham bor. Yumshoq balonlar taqilgan. Yonlarini ko'rishlaringiz mumkin. Salonida полик bor. Uchinchi pozitsiya, Elegant desanglar ham bo'laveradi. Ashaqasidan bo'lsa kerak bu, Elegant Plusdanmi? Lyuksidan, yaxshidan, o, сиденье подогрев bor. Yurgani qancha? 111 ming. 111 ming yurgan. To'rtala eshigidami шумка? To'rtala eshigida шумка lari bor. Ko'rishingiz mumkin. Orqa tomon ko'rinishlari. Propan, tabletka, propan gazlari bor. Orqa kapotlari ham шумка bo'lgan ekan. Bu yoqlarini ko'ryapsizlar. Anjanchasiga tushuntirib o'tib ketyapmiz. Narxi nechi pul deyapsiz? 10 700. 10 700 dollar kami bor. Генеральный berasizmi? Yaxshiroq odam bo'lsa. Kelishsangiz bo'ladi. Iloji boricha, lekin nomingizni o'tkazib olganingiz har tomonlama yaxshi. Nomeringizni aytsangiz. 90lik 90lik 206 206 25 25 17. 17 raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. 2018 ga 2019. Ko'rishlaringiz mumkin. Gentra sotuvda. Краска larichi? Ikkita joyda пятно si bor, moshina пятно ga baraka bo'ladi. Ha. Lupalargacha o'rnatib qo'yishgan, LED deysizlarmi? Ashig'largacha o'rnatishgan. To'rtinchi поколение metan gazlari bor, ABS, konditsioner, hamma yo'qlari bor. Uchinchi pozitsiya, avtomat коробка, lekin diskasini olib yuborishibdi. Yumshoq balonlar taqilgan. Yonlarini ko'rishingiz mumkin. Люк i bor aka, ko'rishingiz mumkin. Чехол, полик, обшивка si. Yurgani qancha? 147 ming yurgan Gentra moshina. To'rtinchi поколение temir gazlari bor. Narxini nechi pul deyapsizlar? 97. Narxini nechi pul deyapsizlar? 9700 dollar kami bor. Генеральный berasiz? Hmm. Генеральный dan muammosi yo'q. Nomeringizni aytsangiz. 91lik. 91lik 600 40 10 0 40 04 raqamiga aloqaga chiqinglar. Shu akamiz tezroq mashinasini sotib, uyiga ketsa. Bu akalar, davom ettiramiz. Gentra syomka qilishdi. Yil nechi buni? 2019, 3-pozitsiya, avtomat коробка sidan. Краска larichi? Краска si toza. Пятно ham, рихтовка ham yo'qmi? Пятно ham, рихтовка si ham yo'q ekan. Metan gazlar bilan jihozlangan, ABS, konditsionerlari bor. Коробка, ходовой lari? Hamma yo'qlari чётко ekan. Заводской diskada balonlarni ko'rishlaringiz mumkin. Yon tomon ko'rinishlari. Salonida чехол, полик i bor. Yurgani qancha bo'ldi? 160 ming yurgan mashina, обшивка larni ham ko'rishlaringiz mumkin. Orqalarida чехол, полик, mana bu tomon ko'rinishlari yaxshi holatda turibdi. Optra stollargacha o'rnatib qo'yishgan ekan. Qayerda mashinasi, aka, bu? Jalaquduq tumanini mashinasi. Gazlari metan, metan benzinda yuradi. Narxini qancha so'rayapsiz? 10 ming kami bor. 10 ming dollar kami bor. Генеральный berasizlarmi bunga? Генеральный ham hammasi bor. Dokumentda muammosi yo'q. Savdosi nechi pulga berilmayapti? 9400 ga beriladi. 9400 ga berilmadi. Ustiga yursa berasiz. To'g'ri, yuramiz. Nomeringizni aytsangiz. 90lik 90lik 203 203 10 10. 10 10 raqamiga aloqaga chiqinglar. Mana shu berilmagan narxini ustiga yursa berasiz. Berilmagan narxini ustiga yuringlar, balkim sizlarga nasib bo'lsa, sizlarga sotib yuboraveradi. Davom ettiramiz, akalar. 2019-yil. 19 bu. 19. Краска sichi? Краска lari toza, xudo xohlasa. Краска lar toza. Endi o'z uchun bir qator tekshirtirib olsangiz bo'laveradi. Motor, ходовой, коробка lari? Hamma ular joyida ekan. ABS, konditsioner, gazlari bor metan, ko'rishingiz mumkin. Hali ham layk bosmagan bo'lsangiz, bittadan laykni bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yaverasiz. Yumshoq balonlari bor, зимний balonlarda yaxshi turibdi balonlari. Salonida полик i bor. Пробег i qancha? 210 ming yurgan, 3-позиция, avtomat коробка, видеорегистратор bor. Luklarni ko'rishingiz mumkin. Шумка si to'rili eshikmi buni? To'rili eshik, шумка larigacha qilib qo'yilgan ekan mashinaga. Tomlarigacha шумка bo'lgan. Metani bor. Запаска balonlari bor, a? Запаска si bor. Mana kapotini yopiq holatda ham ko'rinishi. Narxini qancha so'rayapsiz buni? 10 ming dollar kami bor. Variant chiqadimi? Variant yo'q, narx pul gaplashamiz. Hozircha variant yo'q. Naqd pul asosida kelishasizlar. Nomeringizni aytsangiz? Bu ham 90lik. 90lik. 203 203 10 10. 10 10 raqamlarga aloqaga chiqinglar, kelishinglar, minib ketsangiz bo'laveradi. 2019 dan davom ettiramiz. Aziz obunachilarimiz, ko'rishlaringiz mumkin. Краска lari-chi? Chap yono крыло da bor. Mana shu крыло da краска si bor, qolgan joyi toza, hoji aka. 150 ming yurgan, qolgan joylar toza. Birinchi позиция, mexanika коробка da turibdi. Kapotini juda ham mashinada пятно si bor ekan. ABS, konditsioneri, gazlargacha bor, ko'rishlaringiz mumkin. Motor, ходовой коробка lari bekam ekan, yonlarini ko'rishingiz mumkin. Moshiga balon taqilgan, balon holatlari yaxshi holatda. Bittadan laykni bosib, kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Hojiga ochib qo'yasiz. Mezgar pulti bor. Чехол полик. 100 qancha dedingiz yurganini? 150 ming. Hali ABS konditsioneri bordan-da bu. ABS konditsioneri boridan. Orqalarida чехол полик. Mana bu tomon ko'rinishlari. 2019-yil mashina, бирка larini ham ko'rishingiz mumkin. Orqa tomon ko'rinishi. Gazlar bor. Biz ertaroq chiqaramiz. Kanalga obuna bo'lsanglar, Mosha bozor kunlari birinchilardan bo'lib chiqaramiz. Narxini qancha so'rayapsiz, hoji aka? Pulini. 8dan beraman. 8 mingga qo'shganga berib yuborasiz. Yenalning chiqadimi? Ha, документ любой ga chiqadi. Любой Bankdan документ boshqa. Bitadi. Bankdan boshqa. Variant yo'llarichi? Yo'q. Varianti ham yo'q. Nomeringizni aytsangiz? 99 99lik 910 910 50 25. 50 25 raqamlariga aloqaga chiqinglar. Batafsil ma'lumotini akamiz va hoji akamdan olsanglar bo'laveradi. Akalar, qoriga o'xshashib ketadi yonidan, ko'ringlar. 2015, краска lari? Краска, kapot, крыло, orqa eshigi. Kapot, крыло, orqa eshigida 3 ta detallar краска lari bor. O'z uchun bemalol tekshirtirib olaverasiz. Mashinani ekran lazeri, gazi bor, ABS yo'q, konditsioneri bor. Ko'rishlaringiz mumkin. Motor, ходовой коробка lari? Bu 1 yevrodan ekanda, hoji aka? 1 yevrodan mashina. Yonlarini ko'rishlaringiz mumkin. Yumshoq balonlar taqib qo'yilgan. Salonlarni ko'rsatib o'tib ketamiz. Полик i bor. Пробег i qancha? 250 ming yurgan mashina, 1 yevro, konditsioneri bor, ABS yo'q. Orqalarida ham ko'rishingiz mumkin, чехол полик i bor, обшивка holati. Gazlari bor, metan. Ko'ring, bittadan laykni bosib qo'ying. Layk bosmagan bo'lsangiz, qoraga o'xshash kulrang ham deyilmaydi, qora ham deyilmaydi. Чёрный белый emas shunaqa. Hozirga buni narxini nechi pul qo'yamiz? 6800. 6800 kami bor. Variant chiqadimi bunga? Yo'q, variant. Faqat narx asosida. Nomeringizni aytsangiz? Nomerim 90lik 90lik 528 528 35 65. 35 65 raqamlariga aloqaga chiqaverasizlar. 2020 tayyor Gentra topib qo'ydim, ko'ringlar. Optrasi yo'q, американка si bor, diskalari bor. Bitta пятно ga baraka bo'ladi bu. Bitta пятно ga, oldi kiloda пятно ga baraka bo'ladi. Uchinchi позиция, avtomat коробка, motor, ходовой коробка lari. Коробка ходовой yaxshimi buni? Zo'r ekan. ABS, konditsioner, gazlari bor. Американка si bor. Yonlarini ko'rishlaringiz mumkin mashinani. Yumshoq balonlar taqib qo'yilgan. Ya'ni yon tomon ko'rinishlari. Nima deydi, bunaqa nikellar ham qo'yib qo'yishibdi akalar. Полик i bor. Monitori bor. 3-paysi avtomat коробка, 2.6 сиденье isiydi. Пробег i qancha bo'ldi buni? 160 ming yurgan mashina. Orqalari. Mana bu tomon ko'rinishlari, обшивка holatlari ham yaxshi holatda turibdi. Jika ikki rangda akalar, bunaqa sizlarga qanaqa ko'rinyapti bilmayman, telefonda har xil ko'rinadi-yu. Metan gazlar bilan jihozlab qo'yishgan. Narxichi buni? Puli? 9400 kami bor. 9400 dollar kami bor. Generalniy beriladimi? Yo'q, oldi sotdi. Nomiga o'tkazib olish sharti bilan beriladi. Nomeringizni aytsangiz. 20 015 25. 20 015 25 25. Aloqaga chiqinglar, savdolashib olsanglar bo'ladi. Akalar, Gentrani xillaridan bor. Puli arzon, ko'rib bo'y mashina ko'rsatib o'tib ketay. 6999 ga beriladigani ham bor. Yo kami ham bor buni? Kami ham bor. Umar avtodaman deyish esdan chiqmasin, shunisidan boshlasangiz, qora, yili necha edi? 15. 2015 американка si bor. Краска larichi? Краска si oldi крыло kapoti deb olgan. Oldi крыло kapoti deyilib olingan. Motor ходовой коробка lari o'ta зверь. Hali o'zlari ham tekshirishmagan. Endi tekshirtirib, yoqsa olaverasiz. Yumshoq baloni bor, yangi. Ana diskasiga redline qilishib yuborgan shekilli. Diskasini redline qilishgan. Чехол lari bor, aquaprint qilingan mashinaga. Yurgani qancha? 266 ming. 266 ming yurgan, 2.6 сиденье isiydi, video registratori bor. To'rli eshigidan ham sumka? To'lali tomlarigacha. To'rli eshik, tom sumkalari bo'lgan. Metan gazlar. Пробег ini qancha bo'lib ketdi dedingiz? 266 ming, stoblargacha bor. Yo, ochmay qo'yavering. Gazlari bor ham muhimi. Gazlari bor. Narxini qancha qo'yamiz buni? Assalomu alaykum. 7,5 deyapmiz, endi senga 72 qo'yamiz tepa. 7200 Umar avtodaman desanglar, kamini qilib beradi. Yenalni ham beriladi, ya? Любой hujjat bitaveradi. Bitta qilib olib ketib, nomerni oxirida ko'rsatib o'tib ketamiz. Hamma nomerni mashina ko'rsatib qo'ying. Mana shu nomerga aloqaga chiqasiz. 2013 14. Buni краска sichi? Buni mana bu yangi qoraga освежить qilgan ekan. Yangi qoraga освежить qilingan. Suvalari butunmi? Ha, suvalari Yo'q, butun. hali unaqa bir qop temirga Yo'q, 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 unaqa unaqa berilmaydi. emas. Aytib qo'yay Yo'q, shular. unaqa emas. Bir qop temir emas akalar. Suvalari butun tayinlangan, bir qator освежить bo'lgan mashina. Yonlari uchta diskasi qo'yilgan, baloni qo'yilgan. Malibu сиденье. Salonni ko'rsatib o'tib ketamiz. Malibu сиденье bar qo'yilgan, lekin mexanika yerbga tabloga ham mehr berilgan. Yurgani qancha? 300 qancha? 311 ming yurgan mashina. Optra stoplarigacha bor. Ko'rishlaringiz mumkin. Gazlari bor metan. Minishga tayyor qilib bo'lgan, просто shu освежить bo'lgan mashina xolos, aybi. Narxi 6600 6699 dollardan tushib beradi. Va, 6900 dollar deb yuboraylik. Ha, qiynalib ketdim. 6900 dan tushib beradi. Telefon qilasizlar, kelishsanglar bo'laveradi. Bunisini yili nechi? Ha, bo'ldi. Hozircha shular ikkita, keyin ha, xohlasanglar laqabligi ham bor, o'zi Lasetti, lekin Gentra nom qo'yib qo'yishgan. Buni ma'lumoti qanaqa? 2009, o'zimiz Gentra qilganmiz buni. Mana O'zi Gentra qilingan ekan. Ko'rsatib qo'y. Mana Lasetti. Lasetti holatini olib o'zimiz rasm. Necha pul beramiz buni? Buni uka 4800 ga berib yuboramiz. Краска lari? Motor, Buni полный deb olganmiz, полный emas lekin. Toza joyi ham bor. Ha, toza Toza joyi joyi bor. bir 5-6% bor. Vo, anaqa. Mana shuni aytib o'tib ketaylik. Qiziqqanlar 91lik 619 1836 yangi nomer shekilli bu. Telefon qilinglar, gaplashinglar. Umar avtodaman deyish esdan chiqmasin.